Yarımni ko'rib oldim, tunagim ishadrag'ay. Men yarımni ko'rib oldim, tunagim ishadrag'ay. Ay shu, shu shu. Ussoq asla, izda kasta, izni o'yda su. Andizni o'yda su. Sapana saldim, ko'rib qo'ysinlar yarim, ko'rib qo'ysinlar yarim. Masliga kuyib qoldim, qarab qo'ysinlar yarim. Masliga kuyib qoldim, qarab qo'ysinlar yarim. Ay shu, shu shu. Sapasla izda kasta izni o'yda su andizni o'yda su Is the guest that is the leader? So, I'm the leader.